Soatcha truck haydadim, akalar, shunaqa babuinda energiyasini oldim, onasini emsimi болгарка o'tmaydigan bo'yindagi tomirlarni qaranglar. Nimaga energiya olaman truck haydasam, bilasizlarmi? Chunki erkak kishi sezadi, biladi. Mana shunaqa гигантский narsani управлять qilsa, kayf qilib yuboradi. Mana qaranglar, мощный. Gentra deysizlar, mani Mercedesmi, BMWmi, kim pikapmi, shu tekizlab o'tib ketasizlar, bunday yonboshinglarda bunday bo'lib qo'yasizlar, nimadir bo'ldimi deb o'tib ketasizlar. Haqiqiy yo'l qiroli bu truck, akalar. Amerikaliklarda ham gap bor. "Truck drivers king of the road." Yo deydi. Yomon terlab ketdim video qilguncha. Babuins! Go! Shuni qaranglar, зверь da, akalar, gigant bo'lib, onangni emman. Kel, bitta o'pib qo'y xalq uchun. O'zi o'pmasdim, endi internet uchun majburlab o'zim o'pishim kerak. Aylanib ketay. Mani monsterda turishini qaranglar, akalar. Mana konservani turishini qaranglar. Farqni sezasizlarmi? Haqiqiy qudrat va kuch mana yerda, mana yerda faqat quruq maqtanish. Yo'l. Mana shunaqa mashinalar konserva deb turmasak, bo'lmasam o'zidan ketib qoladi ba'zi bir boyvachchalar, kreditlar. Onangni nimaga sal tushunamizda, akalar. Mendaqa yaxshi insonlar kam, bunaqa matohlarga mina qilib ta'zim qilmaymiz, akalar. Мужик miz, chunki biz babuinmiz. Auf. Turim tum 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 tararararam. Free six man, free pix man, gotta go, no man, you know. We onangni nimaga, we onangni ovozni bilan.